Bu videoda qiz otasini xursand qilish uchun churros nomli pishiriq tayyorladi. Bu joyda ko'rishimiz mumkinki, otasi churrosni olib bitta tishlashi bilanoq og'zini ichida churros portlab ketdi. Menimcha bu joyda og'zini shilliq qavatini kuyishi kafolatlandi. Bu qanday sodir bo'ldi? Kelinglar birga tahlil qilamiz. Churros massasini yog'ga qovurilishga tashlaganimizda, uning ustki qavati tezda qarsilldoq holatga o'tadi, lekin ichki qismi nam va xom holatda bo'ladi. Va eng qizig'i mana shu joyda boshlanadi. Yuqori harorat tufayli churrosning ichida katta bosim bilan par to'planadi. Bosim yanada ko'tarilib, churros xavfliroq bo'lishni boshlaydi. Agar tayyor bo'lgan churrosni yetarlicha sovutmasdan yeyishni boshlasa, mana shunaqa dahshatli holatlarga olib kelishi mumkin. Bu esa og'iz kuyishi kabi holatlarga olib keladi. Shu sababli agar churrosni uyda o'zingiz tayyorlamoqchi bo'lsangiz yoki ko'chadan sotib olmoqchi bo'lsangiz, uni hech qachon sovutmasdan yemang. Sizlarda ham ovqat bilan bog'liq shunaqa noxush hodisalar bo'lganmi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va keyingi videolarda ko'rishguncha